Elhamdülillahi Rabbil alemin vel aqibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in emma ba'd. Bakara suresi 222. ayet. Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. وَسِزْدَن حَيْثُ تُغْرِسْتَ سُورِيَدِلَر. Ayting, u aziyatdir. Hayzda ayollardan chetlaninglar va ular pok bo'lguniga qadar yaqinlashmanglar. Pok bo'lganlarida Alloh buyurgan tarafdan ularga kelinglar. Albatta Alloh taolo ko'p tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi va pok bo'luvchilarni yaxshi ko'radi. Süyutiyeti yaptılar ki وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ اَيْ الْحَيْضِ اَوْ مَكَانِهِ مَاذَا يَفْعَلُ بِالنِّسَاءِ فِيهِ. Sizden ey Muhammed Aleyhisselam adamlar hayz doğrusu soruşadı. El-mahid ya hayz deysiz gari master manası da böyle yaptı ya ki hayznin yeri doğrusu soruyordular. Mahidun kelimesi ya mastar bo'ladi, unda hayz deysiz, yoki ism makon bo'ladi-da, hayzning yeri. Hayz keladigan yer ayol kishining oldi avrati to'g'risida. Mana shunda hayzda ayollarga qanday muomala qilinishlik kerak deb so'raydilar. Qul ayting ey Muhammad alayhisalom, huwa azan u aziyat, ya'ni u hayz aziyatdir. Qazarun ya'ni kirlikdir, nopokdir. Av mahalluhu yoki hayzning mahalli. Hayz keladigan yer hayz vaqtida kirdir, nopokdir degani. Fa'tazilun nisa'a ayollardan chetlaninglar. Utruku wat'ahunna ayollarni jimo qilishlikni tark qilinglar. Ayollarga yaqinlashmanglar. Vatun ya'ni jimo degani. Jinsiy aloqa. Jinsiy aloqani tark qilinglar. Fil mahidi hayzda ay vaqtihi ya'ni hayzning vaqtida au makanahu yoki hayzning yerini, hayz keladigan yerni oldi avratni tark qilinglar. Wala taqrabuhunna bil jima'i va ayollarga yaqinlashmanglar jimo bilan. Ya'ni faqatgina jimo. Jimosiz yaqin bo'lsangiz bo'laveradi. Hatta yatuhurna pok bo'lgunlariga qadar bisukuni to va tashdidiha. Shu toni sukun qilib yatuhurna desiz ham bo'ladi yoki yattoharna desiz ham bo'ladi. Shaddali qilib. To sokin bo'ladi, unda mana sulosiy mujarrad bo'lyapti yoki va tashdidiha wal ha. To bilan hani shadda qilib hatta yattahharna deysiz. İki xil qiroat kelgan. Va fihi idg'amut ta fil asli fi ta. Agar yattahharna deysiz, ta aslida ta bo'lgan narsani toga idg'om qilishlik bor. Ay yaghtasilna ba'da inqita'ihi. Ya'ni hayz qoni kesilgandan keyin, to'xtagandan keyin ayollar g'usl qilgunlariga qadar yaqinlashmanglar. G'usl qilsin, keyin yaqinlashinglar. فَإِذَا تَطَّهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ بِالْجِمَاعِ Ayollar pok bo'lgan vaqtda jimo bilan yaqinlashinglar, jinsiy aloqa. مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ Alloh buyurgan tarafdan. بِتَجَنُّبِهِ فِي الْحَيْضِ ya'ni hayzda chetlanishligi bilan, uzoq turishligi bilan birgalikda. Ya'ni hayzda yaqinlashmaysiz, pok bo'lgan vaqtda yaqinlashasiz. وَهُوَ الْقُبُلُ Alloh taoloning buyurgan tarafi qaysi taraf?
u qubuldur. Oldi tarafdir. Ayollarga oldi tarafga jimo qilsa joiz deyilyapti. Va la ta'duhu ila g'ayrihi. Undan boshqasiga tajovuz qilmanglar. Haddlaringizdan oshmanglar. Oldi avratdan boshqasiga haddlaringizni oshmanglar. Innalloha yuhibbu yusibu. Albatta Alloh taolo yaxshi ko'radi, ya'ni savob beradi va yukrimu ikrom qiladi. At-tawabin